Assalomu alaykum. Kanalimiz hamda YouTube ixlosmandlari. Bugungi video obzorimiz Siemens firmasiga tegishli, Germaniyada ishlab chiqarilgan 5S Z7 rusumli diferensialli avtomatni nuqsonini bartaraf etish haqida bo'lib o'tadi. Ushbu diferensialli avtomatimizda shunday nuqson aniqlandiki, bu endi ishlab chiqarilganiga ancha vaqt bo'lgan. Stanogimizni ichida bo'lgan bu avtomatimiz bitta polisidan qandaydir oqib o'tib turgan amperda masalan qo'shimcha yuklama qilganda sezmayapti. Shuni bartaraf etishni ko'rib chiqamiz. Agar imkon bo'lsa, buni bartaraf etamiz. Inshaalloh. Hozir birgalikda ko'rib o'tamiz. Avtomatimiz ishlayapti. Yo'q. Mana. Intralga o'tib qolyapti bu. Hozir buni ko'ramiz. Ha. Mana ko'rib o'tishlaring mumkin. Qalaydan chiqib ketgan. Hozir buni qaranglar. Ya'ni bu avtomat haqida aytib o'tadigan bo'lsak, asosan xo'jaliklarga qo'yilsa, unumli foydalansa shundan maqsadga muvofiq bo'ladi. Ko'pchilik bundan xabar yo'q. Sababi bu avtomatimiz odam hayoti uchun ham foydasi tegadi. Masalan, yosh bolalar uylarda, masalan, kimdir kichkina bolalar, masalan, qiziqqon bo'ladi. Tok bilan tokka tegishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Tok urganda bu avtomatik o'zi blokirovkaga tushib o'chib qoladi bu. Chiroyli bo'lmasa-da qalaylab qo'ydik. Hozir bu o'z joyiga qotirib chiqamiz. Samarali avtomat hisoblanadi bu. Siemens firmasiga tegishli. Brendli firma. Boshqa avtomatlarda masalan, razbor qilib, ya'ni tuzatish kremalar eritib yubormasa
ancha yil xizmatni beradi bu avtomat. 40 amper. 0.3 sekundda odam tok urganda avtomatik tashlaydi. Buni do'q olasiz inshaalloh ishladi, buni test qilib sizlarga ko'rsatamiz inshaalloh tez orada. Ozgina mehnatimizni qadrlasalaring xursand bo'lardik. Like va podpiskani bosib qo'ysalaring inshaalloh yana bundanda chiroyli kontentlar qilishga harakat qilamiz. Bu bizni yanada ko'proq ishlashimizga turtki bo'ladi. Yoqqan bo'lsa like ni bosib qo'yasizlar.